Assalomu alaykum hammaga. Bizni kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Cobalt mashinasi akamiz olib kelgan ekanlar. Chiroyli qilib kerak ishlarni qilib o'tdik. Birinchi o'rinda mashinamizga 12 fasonda Cobaltga moslashtirilgan bar o'rnatib berdik. Orqalari uzoqdan ko'rinishi ikkita patiskanchigi bor. Juda ham zo'r. Birga bir tushadi, joy-joyi chiqib kesilmaydi, techilmaydi, gabaritlari yonadi. Bu matviy rangi bu. Endi ko'proq hozir matviy rang qo'yapmiz, sababi matviy uncha kir bo'lganligi, dog' bo'lganligi bilinmaydi. Skorost tushlar hammasi joy-joyida. Mexanikasi ham ishlaydi. Hammasi joy-joyida. O'rtada USB porti bor. Keyin беспроводный zaryadchigi bor o'rtada mana bunda. Keyin oxirida переключатель zaryadchik uchun. Zazorlar hammasi idealni joy-joyiga tushgan. Birga bir. Hatto yangilik aytib o'taman, hozir har oy Surxondaryoga borib turardik. Oktyabr oyida bora olmadik. Endi 12, 13, 14, 15 oktyabr kunlari Surxondaryo Termiz shahrida bo'lamiz. Surxondaryolik klientlarimiz ham qolib ketmasin. Aksiya qildik cruise control tizimiga. Toshkentda bo'lganligimiz uchun juda ko'p obunachilarimiz kelib foydalandi bu narxdan. 390 ming so'mga mana shu xizmatni qilib berdik. Cruise control avarinka. Multimedia hamma narsasi 390 ming so'm edi. O'zimizning kanalimizda klientlarimiz uchun Surxondaryoga ham 12, 13, 14, 15 chizlo kunlari 4 kun mobaynida bemalol mana shu aksiyani qilib berib o'tamiz. Mana shu narxda 390 ming so'm ichida. Avarinkalar ham ichida bo'ladi, shu narx ichida bo'ladi. Radioy magnitofoniga monitor bo'lsa shu narx. Shoshilib qolamiz. Videoni maksimal tarqatingizlar. Ochiratga yozib bemalol telefon qilsalaringiz, ochiratga yozib qo'yamiz. Zakaz qilsalaringiz shuni olib borib o'rnatib beramiz. Avtomat korobka mashinamiz 2025-yil. Barimizga kelsak, narxi barimiz narxi 650 ming so'm bo'lish narxi. Ustanovka xizmatimiz 150 ming so'm bo'ladi. Barda ishlari uni juda ham zo'r, qulay. Yaqinda o'zim mashinamga ham qo'yaman. Rushnik tushishlari ham, ko'tarishlari ham joy-joyida. Hammasi zo'r holatda ishlaydi. Qo'lni qo'yib ketish ham juda ham qulay. O'rnatib berish 150 ming so'm bo'ladi. O'zini zavodskoy richaga qoladi. Bundan zakaz berishlaringiz ham bor. Faqatgina Surxondaryoga olib borishimiz 30 ming 40 ming so'm qimmat bo'lishi mumkin. Chunki bu narsa katta mashinaga ortiladi, o'sha pochta puli bo'ladi. Toshkentdagi narx 650 ming so'm, ustanovkasi 150 ming so'm. Keyin ko'plarga video registrator qiziq. Video registratorimiz 3 ta kameralik MRS video registrator juda ham zo'r. Salonni ham oladi. Mana salonda turibdi, orqani bu tomonda olyapti buni. Salon ichidagi kamerasi. Endi ko'proq taksi qilaganlar uchun, Yandex qilaganlar uchun juda ham qulay video registrator taklif qilamiz. 64 fleshkasi bilan 1,85 ming so'm chiqadi. Ustanovkasi ichida. Zakaz bo'lsa bemalol beraveringizlar. Telefon orqali boshqariladi. Funksiya juda ham ko'p. Hamma narsalar joy-joyida bo'lgan. Tabloga temperatura datchik o'rnatib berganmiz. Bu xizmatimiz 150 ming so'm, yaxshisi bo'ladi. Hech qanaqa atkaz qolmaydi, muammo qilmaydi. Keyin dihosini ham o'chirib berganmiz. Dihos kunduz kuni yonib yuradi. Mashinamiz midnight. O'chirib berish 100 ming so'm bo'ladi. Bunga shunaqa sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lgan bo'lsa, shoshilib qolamiz. O'sha aytgan sana kunlarim 12 oktyabrdan 15 oktyabrga noyabrgacha bemalol shu Surxondaryoda bo'lamiz, Termiz shahrida. Zakaz tashaveramiz, kechalari shu xizmatlarni qilib berib o'tamiz. Faqatgina zakaz berib o'tganlar uchun. O'shasiga e'tiborli bo'lamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Videoni tanishlar tarqatib qo'yamiz. Yangiliklar hali oldinda. Pastga nomer qoldirib qo'yaman.